Assalomu alaykum kanalim a'zolari, Safiya taomlar kanaliga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga juda ham oson usulda go'shtsiz ikra tayyorlashni ko'rsatib beraman. Mana uning uchun bizga baqlajon, bolgarskiy, pomidor, piyoz va chesnok kerak bo'ladi. Ziravorlarni o'zingizlarning tabiylariga qarab solaverasizlar. Mana endi men sizlarga yuvishlarini ko'rsatmadim. O'zingizlar bilasizlar yuvishlarni. Hammasini yuvib, tozalab oldindan artib oldim. Endi to'g'rash jarayonini boshlaymiz. 2 kilogram piyozimizni olib, maydalab to'g'rab olamiz. Maydalaganda juda ham maydalab tashlamaymiz. O'rtacha kattalikda. Mana shunaqa qilib piyozlarni to'g'rab olamiz. Endi hurmatli bekajonlar, opa singillar, mana bir kosa chesnogimizni ham to'g'rab olamiz. Chesnokni to'g'raganda maydalab tashlamaymiz. Mana shunaqa shaklda to'g'rab tashlaymiz. Mana endi bolgarskimizga olib, bolgarskimizni ham to'g'rab olamiz. Baqlajonimizni kubik rubik shaklida to'g'rab chiroyli qilib olamiz. Kubik shaklida to'g'raymiz, juda ham chiroyli, mazali chiqadi. Bu ikrani men ancha yillardan beri yopaman, juda ham ishonchli. Oldin chari solardim, go'sht solardim, bu gal go'shtsiz qilyapman. Go'shtsiz qiling, yog'li bo'lib ketyapti degan uchun go'shtsiz qilyapman. Mana endi baqlajonimizdan keyin pomidorimizni to'g'rab olamiz. Pomidorimizga taxtakash kerak emas, pomidorimiz suvi chiqib ketadi, o'shaning evaziga qo'lda to'g'rab tashlayman pomidorimizni. Mana shunaqa qilib ham oson, ham juda ham qulay bo'ladi. Albatta bu ikrani sizlarga ham tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman, chunki juda ham oson va mazasi mazali chiqadigan ikralardan hisoblanadi. Bekajonlar, hamma masalliqlarni to'g'rab oldik. Sabzavotlarni, mana pomidor, baqlajon, bolgarskiy, chesnok, piyoz hammasini to'g'rab oldim. Mana tayyor. Ana endi qavrab olish jarayonini boshlaymiz. Birinchi bo'lib piyozimizni solib qavrab olamiz. Mana qozonimga 2 litr yog' solib isitib oldim. Qizib turgan yog'imizga piyozimizni solib olamiz. Yaxshilab aralashtirib, piyozimizni qavirib olamiz. Mana piyozimiz ozgina qovrilgach, orqasidan baqlajonimizni ham solib qavirib olamiz. Piyozimizni juda ham qizartirib, o'ldirib qo'ymaymiz. Mazasi ketib qoladi, o'shaning uchun ozgina qovuramiz. Yaxshilab aralashtirib qavuramiz. Baqlajonimiz ham ozgina qovrilgach, avval chesnogimizni, undan keyin bolgarskimizni solib, yana yaxshilab aralashtirib qovuramiz.
qavrilib o'rgach, eng oxirida pomidorimizni solib olamiz qozonimizga. Yaxshilab aralashtirib olamiz pomidorimiz bilan sabzavotlarimizni. Mana yaxshilab pomidorlarni solib aralashtirib qo'ydim. Ana endi xudo xohlasa sekin-sekin pomidorlarimizning suvlari chiqib, mazasi chiqib, chiroyli bo'lib pishadi. Hozir tuz solib olamiz. Tabga ko'ra tuz solamiz. Menda mana 2 4 ta qoshiq solaman. Tabelaga qarab o'zingizlar ko'p kam miqdorda ozaytirishingiz mumkin tuzni. Yaxshilab aralashtirib qo'yaman. Tuzlari singib, mazasi chiqib turishligi uchun. Mana endi biroz olovni balandroq qilib qo'yaman. Bir qaynagandan keyin olovni sekinlatamiz. Uchlari ekranimiz rosa chiroyli qaynayapti. Ko'rib turganingizdek, ekranda yaqinroq ko'rsataman. Mazasi super, ajoyib bo'ladi xudo xohlasa. Ularni ustidan qaynagan suv quyib olib, stril qilib olaman. Mana bonkalarni ham stril qilishga qo'ydim, mana parlatib alohida stril qilib olaman. Ekrada bonkani strili yaxshi bo'lmasa otib ketishi mumkin. O'shaning uchun obязательно bonkani stril qilishga e'tibor berasizlar. Mana qozonimda shavla solib qo'ydim. Qaynonam shavlani yaxshi ko'radi. Xudo xohlasa kechki payt mazza qilib yeymiz. Mana hurmatli kuzatuvchilarim, mana ekramiz tayyor. Ana endi buni bonkaliga solib yop olamiz xudo xohlasa. Qishda ochganimda ham sizlarga ko'rsatib beraman. Qanaqa turganini. Eng oxirgi jarayonimiz. Bonkaliga solib yop olamiz ikkalarimizni. Mana hurmatli bekajonlar, bonkalarimni chiroyli qilib, ikralarni solib ichiga tarlab oldim. Endi zakrivaykamiz bilan yopib olamiz. Mana endi zakrivaykamizni qo'yib olib, yopib olamiz. Endi men bu bonkalarni hammasini yopganim jarayonini ko'rsatmayman. Faqat bittasini ko'rsataman. O'zingizlar ham zerikib qolasizlar. Video ko'payib ketgandan keyin uzaytirilib mana mam yo'g'iga yaqinroq olgan qizim mana bonka mamnaqa qirrali yopilsa juda ham ishonchli bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek juda ham chiroyli chiqdi ekran. Agar bu retsept sizlarga yoqqan bo'lsa men juda ham xursandman. Kimgadir foydam tegayotgan bo'lsa, kimdir nimanidir o'rganayotgan bo'lsa ham juda ham xursand bo'laman. Sizlarga ham tavsiya qilaman, albatta tayyorlab ko'rishinglarni. Keyingi videolargacha ko'rishguncha deb qolaman. Like va podpiska bo'lish esingizdan chiqmasin. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyamga yozib qoldirishingiz mumkin.